O'zbekiston xalq artisti Munojot Yo'lchiyeva haqida kutilmagan xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videoroliklarimiz ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. O'zbekiston xalq artisti Munojot Yo'lchiyeva shu kunlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan mavzu san'atkorlar soliq to'lashi haqidagi qaror loyihasiga o'z munosabatini bildirdi. Shuningdek, xonanda kasbiy faoliyatidagi murakkab jarayonlar, oilasi, farzandlari va nabiralari haqida so'zlab berdi. Six ham, kabob ham kuymasligi kerak. San'atkorlar ham soliq to'lashi haqidagi qaror bilan to'liq tanishib chiqmadim. Faqatgina eshitdim. Bu boradagi ba'zi bir qarashlarimda nohaqman deb o'ylayman. Ba'zilarini esa to'g'ri deb bilaman. Biron tugul fikr aytish uchun mutaxassislar bilan suhbatlashish kerak. Chunki qaror loyihasi hali jarayonda. Ba'zi san'atkorlarimiz birdaniga e'tiroz bildirilishini to'g'ri tushunaman. Lekin birinchi navbatda masalaning mohiyatini anglab olishimiz kerak. San'atkorlarga joriy qilinadigan soliq 3 xil toifada bo'lishi aytilyapti. Katta daromad oladigan, o'rtacha va eng quyi darajadagilar. Bu to'g'ridir, lekin yana bir tomoni bor. San'atkorlarimiz o'z jamg'armalarini oshkor qilishmaydi. Balki bu yerda tushumlarning shaffofligini ta'minlash ko'zda tutilgandir. To'y egasi pulni karta orqali o'tkazib berish uchun qanday yo'l tutadi? Qaror loyihasida 2029-yilga borib, san'atkorlarning to'y xizmatidan topadigan daromadlari naqd pulda berilmaydi deyilyapti. Lekin qanday qilib? Deylik, to'y qilyapsiz va meni chaqirmoqchisiz. Men stavkamni aytdim. Siz o'sha mablag'ni karta orqali o'tkazib berishingiz uchun qanday yo'l tutasiz? Bu yerda sizning ham daromadingiz oshkor bo'lishi mumkin. Hozir masalaning bu tarafini tushunish qiyinroq. Shuning uchun ham six ham, kabob ham kuymasin deyilganidek juda ehtiyot bo'lib yondoshishimiz kerak. Ham san'atkorga, ham davlatga manzur bo'ladigan yechimga kelishimiz lozim. Alohida konsert berganlarimizda prodyuserlar chet elda, ayniqsa Fransiyada san'atkorlardan katta miqdorda soliq ushlab qolinishini aytishardi. Xorijda pul aylanmasi katta bo'lgani bilan ko'p qismi soliqqa ketib qolarkan. Balki biz ham shu yo'lda ketayotgandirmiz. To'g'ri, hozir ishlab turgan joyimdan avtomatik tarzda soliq ushlab qolinadi. Lekin to'yga borish mening ikkinchi daromadim. Bundan ham davlat tomonidan belgilangan foizlarda soliq olinadimi yoki boshqacharoqmi? San'atkorlar soliq to'lashi kerak albatta. Nima ish qilsangiz ham soliq to'laysiz. Daromadingizni yashirmay, haqqoniy to'lasangiz, ishingiz ham unumli, tilingiz ham uzun bo'ladi. Odatda san'atkorlarning ma'murlari to'y xizmatlari bilan shug'ullanadi. Lekin ba'zi xonandalarning bunday administratorlari yo'q. Ayniqsa viloyatlarda 500 ming so'mga yoki berganiga birozi bo'lib ketaveradigan san'atkorlarimiz bor. Ertaga soliq kuchga kirsa, ularning holi nima bo'ladi? Bundan tashqari ba'zi joylarda san'atkorlarning ustidan hukmronlik qilinadigan insonlar bor ekan. Deylik, restoranning tadbirlari zaliga faqat aytilgan san'atkorlar keladi va tushgan daromad o'sha joyga berib ketilar ekan. Yoki restorandagi tashkilotchi pulni o'zi taqsimlab berar ekan. Bu nohaqlik, chunki mehnatni xonanda qilyapti, vaqtini ketkazyapti, jonini jabborga beryapti. Ammo topilgan daromadning faqat qanchadir qismini oladi xolos. Bunday hollarda san'atkor 2 barobar soliqqa tushadi. Biri rasmiy, yana biri norasmiy. Qonuniy soliq tizimi shu monopoliyadagi odamlarni yo'q qilar balki. Onamning chiroyli ovozi menga o'tgan. Onam Muborakxon juda chiroyli ovozga ega bo'lgan. Fransuz va belgiyalik ijodkorlar men haqimda film olganida onamga ham atay tarovonni ijro qildirib tasmaga muhrlatganman. Onamning ovozi haqida butun qishlog'imiz bilardi. Dalada ishlashga chiqqanida qo'shnilarimiz siz qo'shiq aytib turing, biz siz uchun ketmon chopib beramiz deyishar ekan. Hattoki ustozim ham ularning ovozini eshitib hayratlangan. Otam bo'lsa qat'iyatli, haqgo'y va juda qattiqqo'l inson bo'lgan.
Buni farzandlarimga, shogirdlarimga ham namuna sifatida aytib kelaman. Mendagi qattiqqo'llik ham otamdan o'tgandir balki. Oilamda farzandlarimga juda qattiqqo'l bo'lganman. Hattoki turmush o'rtog'im bolalarni urmagan bo'lsa ham, men kezi kelsa ularni kamar bilan urardim. Hozirgi kunda ular shu qat'iyatimni eslab, yaxshiyamki tarbiyamizda qattiq turgan ekansiz deb minnatdor bo'lishadi. Nazorat bo'lgan oilada farzandlar o'z yo'lini topib ketadi. Erka o'sgan boladan ko'ra qattiqqo'llikda tarbiya topgan bola keyinchalik ota-onasiga mehribon bo'lar ekan. Biz oilada 8 ta farzand edik. Qattiqqo'llikda tarbiya topdik va hammamiz o'qimishli bo'lib, o'z yo'limizni topib ketdik. Oilamiz u qadar katta emas. Turmush o'rtog'im Hurmatulla Bo'riyev filolog, ya'ni hind-urdu tili bo'yicha mutaxassis. Lekin hozir bu yo'nalishda faoliyat olib bormayapti. 2 o'g'il farzandimiz bor. Ikkisi ham oilali. 7 ta nabiram bor. Buvisiman. Xudoga shukr, nabiralar va kelinlar qurshovida yashab, ijod qilib yuribmiz. Shunday oilam borligi uchun Allohga har doim shukrlar keltiraman, dedi maqom kuychisi Munojot Yo'lchiyeva.